Ovqat yeyotganda yoki boshqa bo'layotganda biznikilar nima deydi? Bismillahir rohmanir rohim. Bismillahir rohman. Har xil o'zlarining qiroatlari bor. Bu bittasi ham qiroati yo'q o'zi, o'sha o'qilishi yo'q. Qur'ondagi qiroatlarga tushmaydi u. O'zini qiroati, mana shunday deyapsiz. Lekin muhim qanday bo'lsa ham bismillah deyiladi, tamom. Tahoratda duosi bismillah. Yaqinlardan beri ham bir ikki marta so'rashdi. G'usulni duosi qanday bo'ladi? G'usulni duosi yo'q, bismillah tamom. Bismillah deysiz, shu duoda. Bismillah degani Allohning ismi bilan degani. Bismillah dedingiz, shu hamma duo shu. Qiyinlashtirib olamiz o'zimizga ba'zi paytda. Bunday bunday deb duo o'qish kerak ekan. Hali tahoratda bilasizlarmi? Qo'lini yuvganda bunday deb, yuzini yuvganda bunday deyish kerak ekan. Mahs tortganda unday deyish kerak. Oyog'ini yuvganda bunday, u gapiradimi, u duo qiladimi, tahorat qiladimi? Nima qiladi u? Duo u tahoratdan keyin ashhadu an la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah, o'zining bitta duosi bor. Uni ham esdan chiqarib qo'ysa muammosi yo'q. Boshlanishida-chi, bismillah bo'ldi. Ovqatda-chi, bismillah. Mashinaga o'tirganingizda, umuman markabga o'tirganingizda, bismillah. Masjidga kirayotganingizda, bismillah, Allohum Allohumma iftah li abwab rahmatik. Yaxshilikka har doim